O'ninchi tirek. U xona ichida chopib kezarkan, ikki martacha eshik oldiga borib, bir on to'xtab, xuddi nimagadir quloq solganday bo'lib turganligini Raskolnikov birdan payqab qoldi. Bir narsani kutayotibdimi deyman. Siz rostdan ham juda to'g'ri gap aytdingiz. Deb yana ilib ketdi kelgan joyidan Porfiriy Raskolnikovga quvnoqlik bilan juda sodda odamlarga o'xshab qarab qo'yarkan. Bundan Raskolnikov seskanib ketdi va darhol sergak tortdi. Huquq qoidalari ustidan o'tkir gaplar aytib kulganingizda siz haqsiz. Ha? Bizning bu albatta hammasi emas. Chuqur ma'noli ruhiyatga ta'sir etuvchi usullarimiz haddan tashqari kulguli. Va umuman, agar qoidasi bilan qilaman desangiz, bir pulga qimmat deng. Shunday. Men yana qoida haqida gapiryapman. Agarda men bironta odamni umi, bumi, anovmi, maylida kim bo'lmasin, jinoyatchi deb bilsam, uni biron ish yuzasidan jinoyat qilgan deb shubhaga olsam va bu ish menga topshirilgan bo'lsa, siz axir huquqshunos bo'lmoqchisiz-ku. Shundaymi, Rodion Romanovich? Ha, bo'lmoqchi edim. Unday bo'lsa, sizga keyin kerak bo'ladigan, nima desamkin, bir misol. Yana meni o'qitmoqchi, menga aql o'rgatmoqchi deb o'ylamang. Axir qarang. Siz jinoyatlar haqida qanday maqolalar yozib chiqqansiz? Yo'q. Shunday o'zim, bir dalil sifatida misol keltirmoqchiman xolos. Xo'sh, shunday qilib, agarda men u kishimi, bu kishimi, ana u kishimi, maylida, kim bo'lmasin jinoyatchi deb hisoblasam, mabodo unga qarshi qo'limda dalillar bo'lgan taqdirda ham, nega endi uni vaqtidan oldin bezovta qilishim kerak ekan? Men sizdan so'rayman. Xo'sh, shundaylari bo'ladiki, ularni men iloji boricha tezroq qamashim kerak. Boshqa biri esa butunlay boshqacha. Rost aytaman. Shunday ekan, vaqt soati kelguncha mayli, shaharda o'ynab olsin. Ha? Yo'q, ko'rib turibman. Siz unchalar tushunmadingiz. Sizga aniqroq qilib tushuntiray bo'lmasa. Mabodo bunday odamni men vaqtidan oldin qamoqqa olsam, unda bu bilan unga ma'naviy tayanch desammikin berib qo'ygan bo'laman. Ha-ha. Kulgingiz qistadimi? Raskolnikov kulishni xayoliga ham keltirmasdi. U tishini tishiga bosib, Porfiriy Petrovichdan o'rtanib, yongan ko'zlarini birdan bo'lsin uzmay o'tirardi. Va qolanki, ba'zi bir shaxslar bo'ladiki, ularga alohida muomala qilmoq kerak. Nega desangiz, odam odamga o'xshamaydi. Ammo hammaning ustidan ko'riladigan amal esa bir xilda. Bundan qochib qutulib bo'lmaydi axir. Mana, siz hozir dalil deb aytdingiz. Mayli, dalil bo'lsa dalildir-da. Lekin, otaxonim, dalil deganingiz ham ikki boshli bo'ladi ko'pincha. Va qolanki, men tergovchiman. Men ham xom sut emgan bandaman. Tan olaman. Tergovni matematikadagi aniq tasavvur qilgin keladi. Shunday bir dalil bo'lsa deysanki, ikki kara ikki to'rt bo'lishiday ravshan xulosa chiqarishga yordam bersa. To'ppa to'g'ri. Inkor qilib bo'lmaydigan isbotning o'zginasi bo'lsa deysan. Agarda men uni vaqtidan oldin qamab qo'ysam, bunda garchi men bu xuddi o'sha odam ekanligini bilgan taqdirimda ham maylida. Unda men o'zimning yo'limni o'zim qirqib qo'ygan bo'laman. Uni fosh qilishning yo'li to'silgan bo'lib chiqadi. Nimaga? Negaki, men bu bilan unga nima desamkin? Ma'lum bir mavqe berib qo'ygan bo'laman. Nima desamkin? U o'zining shu holatiga ko'nikadi. O'rganadi. Bo'lar ish bo'ldi deydi. Va mendan o'zining qobig'iga berkinib oladi. Nihoyat, u o'zining qamalgan odamligini tushunib qoladi. Ana, Sevastopolni oling. Armiyadan keyin aqlli odamlar dushman ana mana hujumga o'tadi va ochiq jangda darhol Sevastopolni ishg'ol qiladi deb toza ham qo'rqishgan ekan deb eshitaman. Va holanki, dushman hujum qilish o'rniga qamal qilmoqchi bo'lgan va qamalga tayyorgarlik ko'ra boshlagan. Buni ko'rib biznikilar
rosa xursan bo'lib ketishgan va aqlli kishilar ancha xotirjam bo'lishgan. Dushmanning harakatiga qaraganda ish kamida 2 oygacha cho'zilar. Axir shaharni to'ppa-to'g'ri ishg'ol qilib qo'ya qolmay, qamal qilib yotganda nima chiqar edi deysiz? Yana kulyapsiz. Yana gapimga ishonmayapsiz? Albatta. Siz haqsiz. Nima ham derdim? Haqsiz. Haqsiz. Bularning bari xususiy holatlar. Sizning fikringizga qo'shilaman. Aytib o'tilgan hodisa chindan ham xususiy hol. Lekin oliy janob Razion Romanovich, shu bilan birga boshqa bir narsaga ham e'tibor berib qo'yaylik. Axir barcha yuridik qonun-qoidalar o'lchoviga moslangan, o'sha qonun va qoidalarni belgilab beradigan kitoblarga yozilishiga sabab bo'lgan umumiy hodisa yo'q. Bo'lishi ham mumkin emas. Bu shuning uchun ham mumkin emaski. Aytaylik, har qanday jinoyat u chindan ham sodir bo'lgandan keyin o'sha zahoti butunlay xususiy hodisaga aylanadi. Yana ba'zan qanday deng? Ilgari hech bunaqasi ko'rilmagan, eshitilmagan bo'ladi. Shu ma'noda ba'zan juda antiqa hodisalar bo'lib turadi. Kulishingni ham, o'lishingni ham bilmaysan. Agarda men falonchi afandimni yolg'iz o'z holiga qo'ysam, tegmasam, bezovta qilmasam-u, lekin u har bir soat, har bir daqiqada mening hammasidan xabardorligimni, miridan sirgacha bilishimni sezib, juda bo'lmaganda shundan ogoh bo'lib tursa, kechani kecha, kunduzni kunduz demay, uni kuzatib yurganligimni, tinmay ta'qib etayotganligimni bilsa, o'zi ham mudom shubha va qo'rqinch ichida yursa va boringki, ongli suratda shu yo'lni tanlasa. Shuni yaxshi bilib qo'yingki, bu ahvolda u, rostini aytsam, bosh aylanib, girra bo'lib qoladi. Keyin o'z oyog'i bilan keladi. Buning ustiga 2 karra 2 4 bo'ladi deganimizga o'xshash biron qori holni ham qilib keladi. Nima desamkin? Shundan keyin uning ishi matematikadagi oydin bo'ladi qoladi. Qoniqish hosil qilasan kishi. Bunaqa ishlar besonaqay qarolning ham boshidan o'tishi mumkin. O'zimiz qatori zamonaviy aqlli va buning ustiga ma'lum bir jihatlardan ancha o'sib qolgan kishini bo'lsa-ku, asti qo'yaverasiz. Shuning uchun ham, qadirdonim, odamning qaysi tomonga qarab o'sayotganligini bilishda gap ko'p. Asablarchi? Asablarchi? Siz hali asablarni hisobga olmayotgan ekansiz. Hozirgi odamlarning asablari og'rigan, sillasi qurigan, zardasi qaynagan, tinka madori qolmagan asablar. Jahlni? Jahlni aytmaysizmi? O, ularda jahl qancha? Agar sizga aytsam, buni butun boshli qazilma kon desangiz ham bo'laveradi. Shunday bo'lgandan keyin shaharda uning qo'l oyog'i tushovlanmasdan bemalol yurgani bilan nima ishim bor mening? Mayli. Vaqt borida o'ynab olsin. Mayli. Men baribir uning axiri qo'limga kelib tushajagini bilaman. U mendan hech qayoqqa qochib keta olmaydi. Qayoqqa ham qochib ketardi. Hey. Chet mamlakatlargami? Chet mamlakatlarga palak qochib ketadi u emas. Buning ustiga men uning izidan tushganman. Choralar ko'rib qo'yganman. Mamlakat ichkarisiga qochib ketadimi? Lekin u yerda ham chinakam bo'zbola rus erkaklari yashashadi. Zamonaviy tarbiya ko'rgan odam bizning chet el kishilarga o'xshash erkaklarimiz bilan birga yashagandan ko'ra yaxshisi qamoqda o'tirganim ma'qul deydi. Lekin bular hammasi tashqaridan qaraganda shunday bo'lib ko'rinadi. Bo'lmag'ur gaplar. Qochib ketadi degan gap nimasi? Arzimaydigan gap. Muhimi bu emas. Hech qayerga qochib keta olmaganligi uchungina qochmaydi demayman. U mening qo'limdan ruhiy holatiga ko'ra ham qochib keta olmaydi. He. Zo'r so'zmi? A? Uning qochib ketadigan joyi bo'lgan taqdirda ham tabiat qonuniga ko'ra qochib ketmaydi. Sham atrofida uchgan parvonani ko'rganmisiz? Ana o'shanga o'xshab, u mening atrofimda sham alangasida aylanganday aylanaveradi. Yorug' jahon ko'zlariga qorong'i bo'lib ketadi.
bosh qotib o'ylanaveradi. Kalavasi chuvalanib qoladi. Ipining uchini yo'qotib qo'yadi. To'rga tushganday chalkashib, dunyo ko'zlarga tor ko'rinib ketadi. Bu ham mayliya. Uning o'zi 2 karra 2 4 bo'ladi deganga o'xshash bir narsani qo'limga tutqazib qo'yadi. Faqat unga ko'proq vaqt berilsa, ko'proq tanaffus ajratilsa bas. Va doim mening atrofimda parvona bo'lib, charx uraveradi. Borgan sari yaqinlashib kelaveradi. Va nihoyat, qarabsizki yo'q. To'g'ri, mening og'zimga qanot qoqib kirib ketadi. Va men uni yutib yuboraman. Bilasizmi? Bu juda ham mazza bo'ladi. Hey, ishonmaysizmi? Raskolnikov javob bermadi. U rangi qum uchgancha qimir etmay, hamon Porfiriyning yuziga zo'r berib tikilib o'tirardi. Zo'r saboq bo'ldi, deb o'ylardi u sovqotib. Bu kechagiga o'xshash mushuk sichqon o'yiniga ham o'xshamaydi. Axir menga o'zining kuchini namoyish qilish uchun bularni aytmayotgandir. Yana tanbih ham berayotir. Yo'q. Buning uchun xiyla aqlli. Bu yerda maqsad boshqa. Lekin qanday? Bo'lmagan gap. Og'ayni, meni qo'rqityapsan. Ustamonlik qilayotirsan. Sening qo'lingda hech qanday dalolat yo'q. Kechagi odam mening ko'zimga ko'ringan xolos. Faqat meni chalg'itmoqchisan. Adashtirmoqchisan. Oldindan mening asabimga tegmoqchisan. Keyin meni shu ahvolga solib, qopqonga tushurmoqchisan. Bo'lmagan gap. Yolg'on. Yolg'onchi tumshug'dan ilinadi. Lekin nega? Nega menga bu darajada hammasini o'zi aytib berayotir? Asablarim buzilgandan foydalanmoqchimikan? Yo'q, og'ayna. Yolg'on. Yolg'onchi tumshug'dan ilinadi. Garchi sen bir narsani berkitayotgan bo'lsang ham. Mayli, ko'ramiz. O'sha berkitayotgan narsang nimaligini. Shunday deb u o'ziga dalda berishga harakat qilar, dahshatli va noma'lum falokat boshiga qachon yog'ilishini kutardi. Shunday vaqtlar bo'lar ediki, u shartta borib Porfiriyni shu yerning o'zida bo'g'ib tashlagisi kelardi. U bu yerga kirayotganida yo'q, mana shunday qahr g'azabga menishdan cho'chigandi. Uning lablari quruqshab, yuragi gursillab urar, lablarining chetlariga ko'pik yig'ilib qolgandi. Lekin u nima bo'lganda ham og'iz ochmaslikka, to vaqt soati kelguncha indamay turishga qaror berdi. O'zining bu ahvolida shundan yaxshiroq yo'l qolmagandi. Chunki shunday qilganda o'zi ham ortiqcha so'z gapirib qo'ymas va aksincha indamay g'animining asabiga tegar va ehtimolki o'shanda u berkitgan narsasini og'izdan gullab qo'yar. Juda bo'lmaganda u shundan umid qilardi. Yo'q. Siz mening gaplarimga ishonmayotganga o'xshaysiz. Meni boyadan beri hazillashyapti deb o'ylayapsiz shekilli. Deya yana gapini davom ettirdi Porfiriy, borgan sari quvnoq tortib. Indamay huzur qilib xihilarkan, u yana xonani charx urib kezina boshladi. Albatta, gapingizda jon bor. Men bir narsa deya olmayman bunga. Mening borim o'zi shunaqa qilib yasalgan ekanda. Nuqul boshqalarda kulgi tug'diradi. Kulguli fikrlar uyg'otadi. Naq buffon deng. Lekin sizga shuni aytib qo'ymoqchiman. Va yana takrorlayman. Siz, Radion Romanovich, meni mazur tuting. Qariya odamman. Siz hali yoshsiz. Nima desam ekan, 10 gulingizdan bir gulingiz ochilmagan hali. Shuning uchun barcha yoshlarga o'xshab, hammadan burun odamning aqliga qarab baho berasizlar. Aqlning o'yinqaroq o'tkirligi va tafakkurning mafhumiy xulosalari sizlarni o'z domiga ko'proq tortadi. Bu xuddi agar harbiy voqealarni tahlil qilishga qurbim yetsa, misol uchun ilgariga Avstriya Gofkristratining o'zi deyish mumkin.
Ular qog'ozda Napoleonni yakson qilib tashlashgan. O'zini asirga olishgan. Xonada o'tirib, hammasini hisoblab chiqarishgan. Bundoq uchini uchiga to'g'rilab qarashsa, General Mak deganingiz butun boshli qo'shini bilan qo'lini ko'tarib turibdi-da. Te, ko'rib turibman, otaxonim Rodion Romanovich. Bu o'zi harbiylarga aloqasi bo'lmasa ham, nuqul urushlar tarixidan misollar keltirayapti deb mening ustimdan kulmoqdasiz. Nima qilay? Harbiy ishni sevaman. Ayniqsa, jangnomalarni o'qishni jonimdan ham yaxshi ko'raman. Nima qilay? Kamchilik hammada ham bor. Juda katta arbob bo'lib ketardim-u, lekin yomon hafsalasizlik qilib qo'yganman-da. Rostini aytsam, men harbiy xizmatda bo'lishim kerak edi. Balki Napoleon bo'lmasdim-u, lekin mayor bo'lishga qurbim yetardi. Mana endi sizga jigar go'sham. O'sha xususiy hodisa haqida hamma bor gapni oqqizmay tomizmay aytib beraman. Chindan ham, afandijon, odamning tabiati juda antiqa narsada va ba'zan zo'r aql farosat bilan qilingan hisob-kitobni yo'qqa chiqarib qo'yadi. Men jiddiy gapiryapman. Bu qariyaning so'zlariga quloq soling, Rodion Romanovich. Shu gapni aytarkan, endigina 35 ga qadam qo'ygan Porfiriy Petrovich xuddi birdan qarib qolgan odamga o'xshadi. Uning hattoki ovozi ham o'zgarib ketdi. Gavdasi qartayib, bukchayib qoldi. Buning ustiga men gapni ochiqchasiga gapiradigan odamman. Men samimiy kishimanmi yo yo'qmi? Sizningcha qanday? Juda ochiq ko'ngil odam bo'lsam kerak-a? Sizga shundoq narsalarni tekindan tekinga aytib berayotirman. Evaziga mukofot ham talab qilmayotirman. Xo'sh desangiz, davom etsam. Fahm farosat, menimcha, juda ketib olgan narsada. Bu nima desamkin? Tabiatning latofati va hayotning halovati. Shunday bo'lsa ham, fahm farosat bilan qilingan shunday nayrangbozliklar bo'ladiki, ularni yechish sho'rlik bir tergovchiga yo'l bo'lsin. Buning ustiga u ham odam, uning ham o'ziga yarasha o'y xayoli, orzusi bor. Shunda sho'rlik tergovchini o'sha tabiat deb ataganimiz qutqaradi. Falokat. To'siqlardan sakrab o'tuvchi yoshlar. Siz buni juda o'tkir va g'oyatda ustamonlik bilan ifodalagansiz. Aqlning o'tkirligiga berilib ketib, bunday narsalar ustida bosh qotirib o'tirmaydilar. Aytaylik, u, ya'ni xususiy hodisa bo'lgan odamni aytaman. Tanib bo'lmaydigan, notanishni aytaman. Aldash mumkin. Aldaganda ham aql bovar qilmas darajada. Ayyorlikni uchiga chiqarib aldashi mumkin. Shunday qilib, zafar qozonganday bo'ladi. Shundan keyin endi o'z o'tkir aqlining samarasidan lazzatlanishi mumkin. Vaholanki, u bo'lsa shilq etib eng qiziq joyda, eng janjalli, ur-to'polon yerda shilq etib hushidan ketadi. Mayli, aytaylik, tobi qochgan, xonaning havosi buzilgan bo'lishi mumkin. Umuman deyman-da, har holda bir fikr tug'dirdi-ku. U juda quling o'rgasin qilib aldadi. Lekin tabiatni esa butunlay hisobga olmadi. Ana, sizga makrning makoni. Boshqa bir safar bo'lsa, aqlining o'tkirligidan o'yin qaroqlikka berilib ketib, undan shubhalangan odamni laqqillata, mayna qila boshlaydi. Xuddi o'yin ko'rsatayotganday bo'lib, rangini oqartiradi. Oqartirganda ham shunday tabiiy qilib oqartiradiki, xuddi rostdan ham oqarganga o'xshaydi. Qarabsizki, yana bir karra fikr tug'dirdi. Ana bu odam avvaliga laqqillab qolgan bo'lsa ham, agar yelkasida osh qovog'i emas, kalla ko'tarib yurgan bo'lsa, kechasi bilan o'ylab chiqadi. Laqqillatilganini fahmlab qoladi. Axir hayotda har bir qadamda mana shunday narsalar to'lib yotibdi-ku. Bu ham hol va hali. O'zi vaqtidan oldin ko'zga tashlana boshlaydi. So'ramagan yerga tumshug'ini tiqadi. Sira ham og'iz ochmaslik kerak bo'lgan narsalarni har yerda tinmasdan valaqlay boshlaydi. Turli masalalar to'qib chiqaradi.
o'zi kelib, nega meni shuncha paytdan beri qo'lga olishmayotibdi deb tiqilinch qiladi. Bunday narsalar aqli eng o'tkir odamlarning ham boshidan kechishi mumkin. Hatto ruhshunos va adabiyotchilar ham shu holga tushishlari hech gap emas. Oyna tabiat. Oyna. Eng shaffof oyna. Unga qarab istagancha tomoshangni qilaver. Ha. Iye. Nega buncha oqarib ketdingiz? Radion Romanovich. Havo yetishmayaptimi sizga? Oynani ochib yuboraymi? O, bezovta bo'lmang. Iltimos. Deb chinqirib yubordi Raskolnikov va birdan xaxolab kula boshladi. Iltimos, urinmang. Porfiriy uning qarshisida to'xtadi. Bir zum kutdi. Va birdan unga qo'shilib, o'zi ham kula boshladi. Raskolnikov o'zining tutqanoq kulgisini shaxt bilan to'xtatib, shartta o'rindan turib ketdi. Porfiriy Petrovich, dedi u oyoqda zo'rg'a turgan bo'lishiga qaramay, baland ovoz bilan dona-dona qilib. Men mana alohal ko'rib turibmanki, siz meni kampir bilan Lizavettani o'ldirgan deb shubhalanayotirsiz. O'z tomonimdan shuni ma'lum qilamanki, bularning bari anchadan beri juda ham jonimga tegib ketdi. Agar meni qonun bo'yicha ta'qib qilish kerak deb o'ylasangiz, ta'qib qiling. Qamoqqa oladigan bo'lsangiz, qamang. Lekin ko'zimga qarab turib, meni masxara qilishlari va azob berishlariga mutlaqo yo'l qo'ymayman. Birdan uning lablari qaltirab ketdi. Ko'zlarida quturish alomatlari zuhur etdi. Shu paytgacha bosib kelingan ovoz birdan ko'tarilib ketdi. Yo'l qo'ymayman, deya qichqirdi u bor kuchi bilan stolni mushlarkan. Eshityapsizmi, Porfiriy Petrovich? Yo'l qo'ymayman. Ey, xudoyim, yana nima bo'ldi? Xitob qildi aftidan rostdan ham qo'rqib ketgan Porfiriy Petrovich. Otaginam, Radion Romanovich, jigar go'sham, otam, sizga nima bo'ldi? Yo'l qo'ymayman, deb qichqirdi yana Raskolnikov. Otaginam, sekinroq, axir eshitib qolishadi. Nima gap deb kelishsa, ularga nima deymiz? O'ylab ko'ring o'zingiz. Yuzini naq Raskolnikovning yuziga taqab, vahima bilan shivirladi Porfiriy Petrovich. Yo'l qo'ymayman. Yo'l qo'ymayman. G'ayrishuriy ravishda takrorlardi Raskolnikov. Lekin nima uchundir o'zi ham shivirlashga o'tdi.